xafa bo'lma o'g'lim. Eng asosiysi qaynatangi yoqdingmi, to'g'rimi? Yoqishga yoqdim. U odam futbol fanat Dilshod emas. Haqiqiy Dilshod yoqtirib qolishini xohlayman, dada. Lekin bugun kechqurun Realning o'yinini birga ko'ramiz, ha? Ha, ko'ramiz, ko'ramiz. Agar boshqa odamga aylanib qolmasa. Nima deyapsiz, dada? Boshqa odamga aylanishni yig'ishtiring-ku. Bo'lmasam sen uyga boraver, o'g'lim. Tushundingmi? Men halichi hamma ko'rishgan odamlarim bilan boshqatdan ko'rishib, ularga nima bo'lganini, bu soqat haqida birma-bir tushuntirib chiqishim kerak. Xo'pmi? Keyin bo'lajak qaynatining oldiga borib gaplashishim kerak. Bor gapni ochiq-oydin aytishim kerak. Tushundingmi? Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'pti. Bo'pti. Uzr. Esingdan chiqdimi? Ko'rishamiz. To'g'ri uyga bor. Assalomu alaykum Jasir aka. Qalay? Men bambim bayaqli. To'ychi. Qanaqa soat? Qanaqa xulqatvar? Nima mana golda o'ylayapsanmi? Ha? Men sen bilan quda bo'laman deb o'ylayotdim, men quda bo'laman deb. Mayli gap futbolda emas, menga qiziqishing ham shart emas. Menga desa pistachi bo'lmaysanmi? Nima qilasan menga yolg'on gapirib, ha? Men aldoqchilarni yomon ko'raman. Tushundingmi? Abdurashid aka, siz meni to'g'ri tushunmayapsiz. Nima to'g'ri tushunmayapsiz? Nima to'g'ri tushunmayapsiz? Nima qilishim kerak bundan keyin? Sendan men uzr so'rashim kerakmi? Turoningdan. Tur. Turoningdan. Jasan sira bormang. Nima de? Nima? Sizlar akajon deymi? Akajon nechinchi yilsan o'zi to'ychi? O'zingizchi? Men 70-yilman. Nima edi? Sen nechinchi yilsan? 66. Uzr to'ychi aka. Chiqib ketdimoqchi edim. Turing, chiqib keting to'ychiga, iltimos. Kechira olasiz, kechirsin. Aka, iltimos, chiqib keting. Xudo kechirsin, aka. Mayli. Chiqib keting, iltimos. Nargiza! Tinchlikmi, dadasi? Menga qara. Gaplarimni quloqingga quyib ol. Nasiba o'rtog'ing yuborgan sovchilaringga ham, keladigan sovchilaringga ham javob. Qizimga kuyovni o'zim topaman. Tushundingmi mana? Axir dadasi. Gap tamom. Ana o'g'lingga boradigan joyga borib, to'yni tezlashtir. Oldima-ketin to'y qilamiz, tushundingmi? Tushundim. Tushundim. Xo'p. Thank you.
O'g'lingiz aytgan joyini nima qilamiz? O'g'lingiz qiz bilan gaplashib qo'ygan ekan. Ular ham bugun bizni kutishyapti. Yaxshi. Bor-ku. O'xshab qolsa o'g'ling to'yiga boraveramiz. Shoshma. Birga boramiz. Qayoqqa? Sochiga. U yerda nima qilasiz? Nima deganing, nima qilasiz? Ha, hamma otasini birga boryapti. O'zim ham boraman senga qo'shilishim. Xo'pmi? Menga qara. Labbay dedi. Mashina olib chiq. O'zing bora olib kelasan. Xo'p, xo'p, qayerga boramiz? Sochilikka boramiz. Sochiligi? Xo'p dedi hozir. Voy. Ha? Nasiba xonlarning mahallasi-ku? Obbo. Yana Nasibami? Boshqa joydan qiz topsang bo'lmasmidi? Men qayerdan bilaman dedi. Mana shu xonadon. Ko'chani supurayotgan qiz kelin bola bo'ladi, oyi. Ano, futbol o'ynayotgan ukasimi? Ha, ha. Futbol o'ynayotgan bo'lsa yomon oilaga o'xshamaydi. Menga qara xotin. Birinchi bo'lsa sen kirasan-da. Agar eri uyda bo'lsa, dadasi uyda bo'lsa, keman chaqirasan. Keman kirib boraman, xo'pmi? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyingiz uydamilar? Ha, kiraveray. Ya futbolchimisan? Ya Real muxlisimisan? Assalomu alaykum. Ana oshirchi. Oshir. Hoba! Hop! Dadasi. Voy! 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 Voy, darasiz, xotin. Qiliqiz qursiz. Marab ket. Voy, nima qilganingiz bu? Ket. Dadasi, qarang. Ya, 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 ya. Assalomu alaykum. To'y chimi bu? Ha? Abdurash aka, tinchlikmi? Bizni mahallada yuribsizlar. Haligi. Mana mana qulchilikka olib kelishdi. Qulchilikka hamish. Ha? Qulchilikka hamish deyman. Ha. Aldashi ham qiyvorasiz, Abdurash aka. Biz oddiy odam bo'lsak, ustiga-ustak oddiy pashtalyon bo'lsam. Haligi. Men jaman, mancha ja o'ltirgan joyim yo'q, xo'pmi? Mancha cha o'ltirgan joyim yo'q. Men buni qo'ymasdan olib keldim mana. Menga qolsa-chi? Qadamim bosmasdim. Mashinada sizning uyingizni bilganimda. Xo'pmi? Qarang, chiq mashinaga. Adrasdagi, adrasdagi. O'y, adrasdagi, kenayi. Shoshmanglar. To'g'ri, men katta xato ish qildim. Oldinglarda aybdorman. Lekin to'g'ri tushuninglar. Ota farzandi uchun har narsaga qo'l urar ekan. Shu bir kasofat soat deb sizga yolg'on gapirib qo'ydim. Nafaqat siz, do'stlarimni ham aldab juda xafa qilib qo'ydim. Xotinimni xafa qilib qo'ydim. Realni mashhur darvozaboni Iker Casillas o'zini farzandi uchun darvozasidan 10 ta gol o'tkazib yuborishga rozi bo'ladimi? Bo'ladi. Mashinaga. Boshiga qopni tepib ketmasin deyman-da. Qani bola jonim. Koptonu tepdi. Nima qilyapti? Abu, to'chiga zo'r o'g'ilcha. Ha, endi o'zimizga o'xshagan. Ota o'g'ilda. To'g'risini aytsam, futbolni uncha yaxshi tushunmayman. O'zi futbolga qiziqib ketganimga 2 kun bo'ldi. Aka, ajabimisa, boshlab olibsiz asosiysini. Yetib olarsiz. Kim biladi, kim biladi, balkim. Ano, bergan bayroqni yo'qotmadingizmi? Quda? Yo'g'ida. Taqdir endi o'g'rimiz bilan qizimizni bir joydan qitdi. Qo'shquda bo'lar ekanmiz-da, nima dedingiz? A, to'yni ham boshlab yuborishimiz kerak endi. Ey! Tushlaring! Ey, onasi bo'l tez-tez. Sarantesh. Yo'q, ey. Kuyam shunaqa sovuq bo'ladi. Lekin baraka top. Real Madrid. Ha? Ey, Ronaldo. Ay, Ronaldin. Ronaldin, ha, topa to'g'ri. Assalomu alaykum. Ey, quda.
Assalomu alaykum, to'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Rashid. Quda bo'la. O'sha kundan beri yig'lashdan to'xtaganim yo'q. To'ylar muborak bo'lsin. Abu qop ketdi. Lekin haqiqatan ham kanselyatsiya to'lanadi. Lin bam bin bayaqli.